Bomdodning vaqti ufqda ko'ndalang bo'lgan fajrdan boshlab to quyosh chiqqunichadir. Tong otib yangi kun boshlanish bilan birinchi farz bo'ladigan namoz bomdod bo'lgani uchun gap ayni shu namozning vaqtini bayon qilishdan boshlanmoqda. Bu jumladagi ufqda ko'ndalang bo'lgan fajrdan murod subhi sodiqdir. Bundan oldin uzunasiga bo'rining dumiga o'xshab ko'rinadigan subhi kosib haqiqiy fajr emasligini shunday bilib olamiz. Qop qorong'ida qarab tursangiz, tong ochishdan avval bo'rining dumiga o'xshagan deyilibdi. Bo'rining dumi qanaqa bo'ladi? Kulrang sifat bo'ladi-da. Keyin uzun bo'ladi. Do bir tong uzunasiga yorishadi-da, bayonlar qop qorong'i bo'ladi-da, uzun yorishib turadi. Biroz o'tgandan keyin birdan zulmat qoplaydi. Hamma yoq yana qorong'i bo'lib qoladi. Hali uzunchoq bo'rindimiga o'xshagan yorug'lik yo'qoladi-da, qorong'ilashib, keyin yoyilib yana quyosh chiqayotgan tomondan yoyilib bir oqarish boshlanadi. Ana o'sha yoyilib kelayotgan oqarish subhi sodiq deyiladi. Ya'ni bomdod namozining kiradigan vaqti deyiladi. Bundan oldin uzunasiga bo'rining dumiga o'xshab ko'rinadigan subhi kozib haqiqiy fajr emasligini shundan bilib olamiz. Demak, keng yorilib, yoyilib kelayotgan yorug'ligini demak bilamizki, bu subhi sodiq ekan. Undan oldingisi subhi kozib, ya'ni yolg'onchi kozib. Bu bomda hali vaqt kirmagan bo'ladi. An Samura ibn Jundub radhiyallohu anhu ani nabiy sallallohu alayhi vasallam qol: لا يغرنكم من سحوركم آذان بلال ولا بياض الأفق المستطير هكذا حتى يستطير هكذا رواه الخمسة إلا البخارية ولفظ الترمذي لا يمنعنكم من سحوركم آذان بلال ولا الفجر المستطير ولكن الفجر المستطير في الأفق رواه خمسة إلا البخاري سامورة ابن جندب رضي الله عنه دان رواية خبنا النبي صلى الله عليه وسلم سحرلك لرنجزدن بلالنين آزان خم أفقدا بنده بولب كترلغن أخلي خم سزن ألدى قويمسن تاكي منا بنده بولب يايلغنش بولا يراد دادلر دادب قولارنم داق Ali keng qilib ishora qilib ko'rsatganlar. Ya'ni keng ali mana bunday deb nima deydi? Yoyilib kelayotgan nimani aytiladi? Ufqni. Beshovlardan faqat Buxoriy rivoyat qilmagan, Termiziyning lafzida saharliklaringizdan sizni Bilolning ozoni ham balandga ko'tarilgan fajr ham man qilmasin, lekin ufqqa yoyilgan fajr bo'lsa bo'ladi deyilgan. Tong otish payti ikki bosqichdan iborat bo'ladi. Birinchi bosqichda yorug'lik pastdan yuqoriga ko'tariladi. Buni subhi kozib yoki fajri kozib deyiladi. Yolg'on kozib. Ya'ni fajr tong. Ya'ni yolg'onchi tong degani. Ushbu hadis sharifning hukmiga ko'ra o'sha subhi kozib vaqtida saharlik vaqti hali tugamagan bo'ladi. O'sha paytda demak saharlik qilib o'tirsa ham bo'laveradi. İkinci bosqich esa yorug'likning ufqi, ya'ni ufuq bo'ylab ko'ndalangiga tarqalishi bilan bo'ladi. Buni subhi sodiq yoki fajri sodiq, ya'ni rostong deyiladi. Ana shunda og'izni berkitish vaqti kirgan bo'ladi. Undan keyin saharlik qilish mumkin emas, chunki shunda bomdod namozining vaqti kirgan bo'ladi. Bomdod namozining oxirgi vaqti qachonligiga dalil Alloh taolo Toha surasida astag'fir billah vasabbih bihamdi robbika qabla tulu'ish shams degan oyat bor. Quyosh chiqishidan oldin Robbingni hamd ila poklab yod et degan 130-chi oyat. Bu demak bomdod namozining oxirgi vaqti o'sha quyosh chiqquncha o'qilishligi. Vasabbih bihamdi robbika qabla tulu'ish shams. Ya'ni quyosh chiqishidan oldin san deyapti Robbingni hamd ila poklab yot edi. Ana o'sha bomdod namozini shu kecha o'qib olgin degan.
An Abdullah ibn Amr ibn al-As annahu qal su'ila Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem an vakti salavat. Faqala vakti salati al-fajr ma lam tatlu' qarnu ash-shams al-awwal. Ravahu al-Khamsatu illa al-Bukhariyye. Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu'dan rivayet kılınadı. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem den namazının vakti hakkında soruldu. Bas uzat bandat namazının vakti dediler. Kıyaşının evvelki şahı çıkma günçe dediler. Bir şeylerden fakat Bukhari rivayet kılmayan.